bir z suhbatinizda joizmas <laughs> dedingizhu joiz emasligi harommi yoki beodoblikeyin o'sha odam qo'shgan bo'lsa shuni orqasidan pul topgan bo'lsa yoki kanal admini unga biron bir kiyimi yo boshqa narsa bergan bo'lsa bu narsa agar harom bo'ladigan bo'lsa uni anaqasini to'g'irlash qanaqa bo'ladi shu gunohniiternetda buna ijtimoiy odoblar degan yani, hazratni e, anaqalarida bor bunga o'xshagan shuni e, qiyosidagi narsalar masalan meni telefon nomerimni mandan besaroq bir kishiga berish to'g'riemas o'zi omonat meni telefonim sizga bergan bo'lsam siz bilsangiz boshqa yoqqa qo'yishingiz berishiniz to'g'ri emasda uda behuda paytda bezovta qiladi yoki man xohlamasligim mumkin uni omonat endi telegramga qo'shish shu shu orqali e, buni ham bitta kasb qilib ellikta odam qo'shsangiz falon narsa deb ko'paytirishib sun'iy sun'iy anaqa to'g'ri e, emas endi masalan siz kimgadir berib yubordingiz mandan so'ramadingiz lekin odam manga telefon qildi man kimdan oldingiz falonchidan oldi indamasam bo'ldi ketaveradi rozilik bo'lib ketaveradi telegramga qo'shdingiz jahli chiqdi odamlar chiqib ketdi lekin qolganlar bo'pti deb telegramdan foydalandi boshqa narsa bo'ldi faqat ziyon emas foydasi ham bor uni osha qo'shgan e, maydonda kimdir foydalanishi ham mumkin rozi bo'lsa rozi bo'lib ketaveradi lekin odobdan u so'rab qo'yish kerak so'rab qo'shsam maylimi deb qo'ygan afzal juda ko'pchilik yozadi meni qo'shmalaring anaqa manaqa deb de tashlaydi şey de. chunki har kuni ertalab kirsangiz yigirmata yangi gruпpaga kirib qolgansiz o'chirib chiqish kerak buni hammasini keyin hozir uni bloklab ham qo'ydi shekilli xohlamasa qo'shmaydigan qilib endi undan narsa olgan bo'lsa shubhali endi birortaga <laughs> berib beriborsin <laughs> kambag'al odamlarga o'sha miqdorni sadaqa demaydi uni agar <laughs> shubhali bo'lsa qutulish deydi qo'lingizdagi narsadan berib yuborasiz savob umid qilmaysiz bunaqa ish qilmagan yaxshiroq ekan ha shunaqa